Assalomu alaykum hammaga. Ne'matulla Yo'ldoshman. Target o'quv markazida ingliz tilidan ko'p yillardan beri dars berib kelaman. Inson hayoti davomida yasharkan nimagadir qiziqadi, nimandir o'rganish uchun to'xtamasdan harakat qiladi, orqasidan quvadi va hokazo shunga o'xshagan bir jarayonlarga ko'p guvoh bo'lamiz hayotimizda. Ya'ni inson bir narsani o'rganmoqchimi, masalan ingliz tili borasida oladigan bo'lsa, ingliz tilini zo'r o'rganmoqchimi, birinchi eng muhim narsalardan bittasi bu xohish, istak va ishtiyoq bo'lgan. Ishtiyoq juda ham bir muhim hisoblanadi. Ya'ni insonda xohishi, istagi, bir ishtiyoqi juda ham bir baland bo'lsa, ingliz tiliga bo'ladimi, boshqa sohaga bo'ladimi, rus tiliga bo'ladimi yoki qanaqadir IT dizaynerlik kursi shunaqa narsaga bir ishtiyoqi, bir tabiiy ravishda yonib turgan bir qiziqishi juda ham bir baland bo'lsa, bu sohani o'rganish darajasi 99% ga teng bo'ladi. Endi u inson mana shu narsani o'rganish uchun qanaqa bir vaziyat bo'lmasin, bu uchun harakat qiladi, orqasidan quvadi va natijada shu o'rganmoqchi bo'lgan narsasini o'rganadi. Shuning uchun bu narsa xohish istagini rivojlantirish bilan bog'liq bo'ladi. Endi xohish istagi ikki xil bo'ladi. Birinchisi tabiiy, ikkinchisi sun'iy bo'ladi. Ya'ni tabiiysi bu odam o'zi xohlaydi, unga kimdir gapirish shart emas. O'qituvchisi yoki qanaqadir atrofidagi odamlar gapirish shart emas. U o'zi ketaveradi shu yo'lidan, xohlaydi, istaydi bu narsani va natijaga erishadi. Sun'iysi ota-onasini aytganini qilib, kimdir hurmatidan aytib o'zining kelajagi uchun boradi. Ikkalasidan bittasi har bir insonda mujassam bo'ladi. Ya'ni demoqchi bo'lgan narsam, birinchi pozitsiya bu kuchli hisoblanadi va 99% natija beradi. Ikkinchi holat esa sun'iy ravishda bo'ladi. Qanaqadir bo'ynida mas'uliyat borligi uchun boriladi va bu natijasi samaradorligi ozroq bo'ladi. Yoshlarimizga bitta gap bilan shu maslahat bermoqchiman. O'zingizlarda xohish, istak bor sohaga o'zingizlarni uringlar va natijaga erishinglar. Agar u narsani aqlan xohlaysiz, lekin qalban xohlamayapsiz, unda siz o'zingizni qalbingizda qanaqadir sun'iy ravishda qiziqish, xohish uyg'otib, harakat qilib baribir erishsa bo'ladi.